Hammaga salom do'stlar, Spitamen TV kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi videomiz Rossiyada turib yoki bir boshqa davlatda turib uydagi sim-kartani proverka qilish nima sizlarga ko'rsatib o'taman. Videoni ko'rishdan oldin do'stlar kanalga podpisatsiya bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar do'stlar, biz boshladik unda. Qani ketdik. Uydagi sim-kartani proverka qilish uchun do'stlar bizga birinchi bo'lib mana bu programma kerak bo'ladi. Мой Tcell. Bu programma do'stlar Play Marketda bor, bepulatni skachat qilishlaring mumkin. Skachat qilib, o'sha qaysi nomerni proverka qilmoqchi bo'lsalaring, o'sha nomerni kiritasizlar va sizlarda mana bunday bo'lib ochiladi. Bu yerda biz nimani ko'ramiz? Bu yerda megabaytimiz qancha qolgan? Necha minut qolgan? Nechta SMS qolgan? Shularni ko'rishimiz mumkin do'stlar. Keyin yana sim kartada qancha puli qolgan mana 72 gram hozir puli bor va 24 kun yana bezlimit internet ishlaydi. Eng asosiysi do'stlar, sim kartadan kimga telefon qilgan, kim telefon qilgan sim kartaga, hammasini ko'rishlaring mumkin. Buning uchun biz mana bu yerda detalizatsiya degan joyi bor mana. Detalizatsiya kiramiz. Va mana bunday bo'lib ochiladi. 7 kunlik, 1 haftalik, 7 kunlik nomerlar turadi bu yerda do'stlar. Kimga telefon qilgan, necha sekund gaplashgan, necha minut gaplashilgan, kim telefon qilgan, kimga sapshena yozgan, kimdan sapshena kelgan, hammasi mana shu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda vibrat messes degan joyda do'stlar mana xohlagan o'yingizni bir oylikda chiqarib olishingiz mumkin. Faqat bundan 2 oy oldingina. Masalan, hozir noyabr bo'lsa, oktyabr, sentyabrda oyligini chiqarib olsangiz bo'ladi. Masalan, mana noyabrga qo'yamiz. Hozir mana noyabrda turibdi. Keyin do'stlar skachat detalizatsiya degan joyga mana bosamiz. Скачат детализация. Mana запрос принят. Biz bir oylik mana hozirgi noyabr oyida kimga telefon qilgan, kim bilan gaplashilgan shularni скачат qilib olyapmiz. Mana bu yerda скачат qilinyapti. Mana. Bu yerda скачат bo'lgandan so'ng kirib ko'rishingiz mumkin. Готово, do'stlar, mana kiramiz bu yerga. Noyabr oyida kimlar telefon qilgan? Mana. Mana shunday bo'lib ko'rinadi, do'stlar. Число, секунд. Bu yerdan chiqamiz. Do'stlar, mana sizlarga tushuntirib ko'rsata oldim degan umiddaman. Va mana bu yerda uchta chiziqcha bor. Shu yerga bossangiz sizlarga telefon haqida sim karta kimi nomida hammasini ko'rsatib o'tadi. Do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, klass bosib kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirishlaringiz mumkin.